Hurmatli Otabek Mirzaxolov, bir paytlar sizda bo'lsani qovizda chiqib yurgan paytlaringizda Toshkentni qo'ylariga yetmaydi degan gaplaringiz bo'lardi. Ko'rdingizmi aka, Toshkentni qo'ylari shunaqa boylab qo'yadi, Anjonga keta olmay qolasiz aka. Hop, ikinci hazır. Artel telefonini ishlatadigan odamlar go'yoki metroda yurganga o'xshaydi. Nimaga deysizmi? Metroda ham antenna yo, telefonda ham antenna yo.